Endi esa hammamiz uchun eng kutilgan ko'rsatuvimizning qismi, ya'ni qahramonimizni umuman yangi obrazda ko'rish jarayoni yetib keldi. Hozir esa qahramonimizni stilistimiz bilan birga taklif qilamiz. Tanimadik rostdan. Boshqacha Yurish qanaqa? Go'dangizni ko'taring. Siz bilasizmi, bir joyni shundoq bir 50 ta 100 ta ishchi bilan qoyillatib qo'yadigan ayol sizda. Ochilmagan qobiliyatlar. qo'llardagina bormi yarashgani? Sanobar opada men ayollik jozibadorligini uyg'otishni xohladim. Har doim shimda yurgan ayol, erkaksimon bo'lib ketgan ayolni ayollik baxtiga ozgina bo'lsa ham, ayollik jozibasiga ozgina bo'lsa ham, mana shu bugungi kulgulariga tabassum paydo bo'ldi, ko'rdinglar? O'zlarini xursand bo'lib, o'zlarini baxtli his qilayotganiga ozgina bo'lsa ham o'zimni hissamni qo'shganimdan juda ham xursandman. Imijlariga keladigan bo'lsak, bular har doim shimda yurganlar va bugun ozgina bel paydo qildik, yelkalariga podpleshnikli pidjak kiygizdik va juda ham chiroyli nejniy yubkadan foydalandik. Har doim ayollarni shu kabluk, ozgina bo'lsa ham kabluk bo'lsa, qomatini ko'tarib, chiroyli bo'lib yurishiga yordam beradi. Shuning uchun shunaqa obraz tanladik va ozg'in ko'rsatadi. O'zlari bo'ylari baland bo'lganiga ozgina bo'lsa ham mana bunaqa 6 santimetrlik kabluk tanladik. Chidab berasiz mana shunaqa kabluklarda yurishga. Aksessuarlar har doim ayol kishini ochib beradi. Aksessuarlarda bizda bu yerda taqinchoqlar, zolotistый rang taqinchoqlardan tanladik. Mana bu pidjaklarni hamma joylarda zolotistый rang tugmalari bo'lganiga va bu rang, jigar rang va qora rang bularni ozg'in va bellarini ixcham qilib ko'rsatadi. Sizni erkaklar ko'rganda hozir. Da. Ayniqsa General, deyman. Sobiq eringiz ko'rganda afsuslanardi. Hammani bittalab o'tirg'izib qo'yadigan general. O'zgarishimga sababchi bo'lganlar. Kulvatdilar, Kulganlardan beri kulmayotganlar. Xursand bo'ldingizmi? Bu hali boshlanishi. Hammalaringni xursandman. Hamma obrazlarim sizga Ayana Style Uz magazinidan hadya deb hisoblang. Xudo xolasa imijlaringiz yana o'zgartirish xolasangiz, qanaqadir ishlarga borganda imijlaringizni o'zgartirgingiz kelsa, bemalol menga kelib maslahatlar olishingiz mumkin.